Eng xavfli dushmaning o'zingnikilar. Kutmagan paytingda chuqurga yiqar, vujuding tiriklay go'ringga tiqar. Atrofdan eslama, qo'yningdan chiqar. Eng xavfli dushmaning o'zingnikilar. Ishonmasang, do'sti sotgandan so'ra, o'z iti egasini qopgandan so'ra, yaqin qarindoshdan topgandan so'ra. Eng xavfli dushmaning o'zingnikilar. Yirtqichlarga to'la o'rmondan qo'rqma, yomon xayollardan, gumondan qo'rqma. Raqibning shaylagan kamondan qo'rqma. Eng xavfli dushmaning o'zingnikilar. Yo'lingda uchragan g'ovlar xavfli emas, qarg'alar, burgutlar, zog'lar xavfli emas. Oldingda tosh otgan yovlar xavfli emas. Eng xavfli dushmaning o'zingnikilar. Siring aytayverma, kamroq suhbat qur. Yuzini burgandan sen ham yuzing bur. Ushbu haqiqatga doim tayyordir. Eng xavfli dushmaning, afsuski, o'zingnikilar.